Sud hujjatlarida aliment to'lovlari oyma-oy to'lov qilishi belgilangan bo'lsa-da, ayrim qarzdor otalar turli bahonalarni ruju qilib, voyaga yetmagan o'z farzandlarini moddiy ta'minlashdan bo'yin tovlab ketishmoqda. Xuddi ana shunday toifadagi ijro hujjatlarini o'rganish va ularning ijrosini ta'minlash borasida ishchi guruhlar tomonidan Buyroning Buxoro va Shofirkon tuman bo'limlari xodimlari bilan hamkorlikda tadbirlar amalga oshirildi. Otalik mas'uliyatini unutgan ayrim qarzdorlarga qonun o'z majburiyatini eslatib qo'ymoqda. Buxoro tumanida yashovchi 19 million 650 ming so'm aliment to'lovlarini to'lashdan bo'yin tovlab kelgan qarzdor Muratovga va 4 million 85 ming so'm aliment to'lovlarini to'lashdan bo'yin tovlab kelgan Sharipovga nisbatan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, mazmunan ko'rib chiqish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro tuman sudiga yuborildi. Mazkur sudning qaroriga asosan qarzdor Muratov O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47.4 moddasida ko'rsatilgan huquqbuzarlikni sodir qilganlikda aybli deb topilib, unga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Qarzdor Sharipov tomonidan sud jarayonida aliment qarzdorligi to'liq qoplanganligi sababli ma'muriy ish hujjatlari sud tomonidan harakatdan tugatildi. Sud qarorlari bo'lib qo'yilib, ish olish O'zbekiston Respublikasi mavjud kodeksining 47.4 moddasi bilan to'plangan ma'muriy hujjatlari O'zbekiston Respublikasi mavjud kodeksining 271 moddasi 10 moddasi bilan harakatdan tugatilsin. Shuningdek, Shofirkon tumanida yashovchi 12 million so'm aliment to'lovlarini to'lashdan bo'yin tovlab kelgan qarzdor Saidovga va 7 million 700 ming so'm aliment to'lovlaridan bo'yin tovlagan Gulovga nisbatan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, mazmunan ko'rib chiqish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Shofirkon tuman sudiga yuborildi. Sud majlisida sud aliment qarzdorligi bartaraf qilinmagan taqdirda qarzdorlar ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga asosan 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosiga tortilishi haqida ogohlantirilgandan so'ng qarzdorlar tomonidan bir zumda aliment qarzdorligi to'lab berildi va ma'muriy ish hujjatlari harakatdan tugatildi. Shu bilan birga tadbir davomida qarzdor va undiruvchilar bilan olib borilgan suhbat va tushuntirishlar natijasida Buxoro tumanida 3ta, Shofirkon tumanida 2ta oilalar yarashtirildi. Ish yurituvidagi ijro hujjatlari, sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 40-moddasi 1-bandiga muvofiq undiruvchilarga ijrosiz qaytarildi. Davlat ijrochilari tomonidan hamma sa'y-harakatlar asosan oilalarni yarashtirishga qaratilyapti va o'tgan davrda, joriy yilning o'tgan davrida 67 ta oilalarni yarashtirilishiga erishildi. Hozirda mazkur tadbirlar davom ettirilmoqda.